Hozirgi mana loyihalarga ko'ra, demak, o'sha dastlabki mavzularni tarix faniga kirish, tarixdan hikoyalar mavzulari bilan boyitilsa, keyingi mavzular esa demak qadimgi tarixni 5-sinfga ko'chirish yoki 6-sinfda qoldirish masalalari ham ko'rilmoqda. Bu bilan demak o'quvchilarni tarix faniga qiziqish, o'zini vatani, o'zini demak yashab turgan hududi, maktabi tarixini o'rgatish yoki bo'lmasa shunga qiziqtirish va yo'naltirish maqsad qilib qo'yiladi. Hozirgi kunda o'sha har bitta mavzuda o'quvchilarda rivojlanishi kerak bo'lgan bilim, ko'nikma, malaka, kompetensiyalar alohida berilib, ularni baholash mexanizmi ham taqdim etilyapti. Bu hozirgi qilayotgan ishlarning o'ziga xosligi. Ya'ni bu nimani beradi? Bu demak o'qituvchiga yoki darslik muallifiga har bitta mavzuni yoritishda og'irlikni teng bo'lish, ya'ni bitta mavzu o'ta yengil bo'lib ketish kerak emas, ikkinchi mavzu juda og'ir bo'lib ketish kerak emas. Ya'ni har bitta mavzuda teng, har bitta mavzuda har bitta davlatni o'rganishimizda, misol uchun o'sha davlatni, o'sha davrga xos madaniyat, o'sha davrga xos arxitektura, o'sha davrga xos ijtimoiy turmush tarzi insonlarni. Mana shu har bitta mavzuda o'ziga xoslik bilan qaytarilishi, o'ziga xoslik bilan takomillashib borishi e'tibor qaratilyapti. Bu dasturimizni o'quvchilarimiz uchun dastlabki axborotnoma vazifasini ham o'taydi. Ya'ni har bitta mavzuda nima haqida so'z ketadi va o'quvchi nimani bilish kerak, qanaqa bilim, qanaqa malaka, qanaqa ko'nikmaga, kompetensiyalarga ega bo'lish kerak. Mana shu jadvalga qarab turib ham ko'rishimiz mumkin. Demak, har bitta mavzuni yoritilganda bu o'qituvchi uchun ham, abituriyent uchun ham juda ham foydali mahsulot bo'ladi deb o'ylaymiz.